Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. C# ga bag'ishlangan navbatdagi darsimizda massivlar bilan tanishamiz. Massiv deb bir turdagi tartiblashtirilgan o'zgaruvchilarning majmuiga aytamiz. Massivning har bir elementini tartib raqami, ya'ni indeksi bo'ladi. Massiv elementlari bilan ularning indeks raqamlari orqali ishlaymiz. Massivlarning elementlarini raqamlash, ya'ni ularning indekslari 0 dan boshlanadi. Massivning o'lchami undagi indekslar soni bilan aniqlanadi. Massivlarning o'lchami aniq va noaniq bo'lishi mumkin. O'lchami aniq bo'lgan massivlarning o'lchamini massivni e'lon qilish vaqtida belgilanadi va bunday massivlarni statik massivlar deb ataymiz. Agarda massivning o'lchami biron bir o'zgaruvchiga bog'liq bo'lsa, bunday massivni dinamik massiv deb ataladi. Chunki bunday massiv uchun xotira faqat dasturni ishlab turgan vaqtidagina ajraladi. Massiv elementlari xohlagan turda bo'lishi mumkin. Massivlar bir o'lchamli, ko'p o'lchamli va massivlar massivi turida ham bo'lishi mumkin. Ya'ni massivning elementlarida boshqa massivlar ham saqlanishi mumkin. Massivni e'lon qilish o'zgaruvchilarni e'lon qilishga o'xshab ketadi. Bunda uni turining yoniga to'rtburchak qavslar qo'shib yoziladi. Birinchi misolga e'tibor beramiz. Bu yerda massiv 1 deb nomlangan int turidagi massiv e'lon qilingan. Ushbu massiv 5 ta elementdan tashkil topgan. Demak, bu yerda int massivning turi. To'rtburchak qavslar bu aynan massiv e'lon qilinayotganimizni bildiradi. Undan so'ng massivning nomi yoziladi. Barobar qo'yib, new operatori yana int va to'rtburchak qavslar ichida massivning elementlar miqdori kiritiladi. Demak, new operatori yordamida massivning o'lchami aniqlanadi. Agar massiv integer turida bo'lsa va undagi elementlarning qiymatlari shu misoldagidek massiv tuzilishi vaqtida belgilanmagan bo'lsa, elementlarning qiymati avval boshda 0 ga teng bo'ladi. Buni tekshirish uchun massivimizning eng birinchi elementining qiymatini konsolga chiqarib ko'ramiz. Demak, misolda ko'rib turganimizdek, massivni biron bir elementi bilan ishlashlik uchun massiv nomi yozilib, kvadrat qavs ichida uning indeks raqami kiritiladi. Aytib o'tilgandek, birinchi elementning raqami 0 ga teng bo'ladi. Demak, dasturni ishlatib ko'ramiz. Qolgan misollarni sharhlab turib. Ko'rib turganimizdek, konsolga 0 chiqarildi. Ya'ni massivni birinchi elementiga qiymat bermagan bo'lsak ham, uni qiymati avval boshdan 0 ga teng deb qabul qilindi. Keyingi misolga o'tamiz. Birinchi misolni sharhlaymiz. Ikkinchi misolni ochamiz. Ushbu misolda massiv 2 va massiv 3 nomli string turidagi massivlar e'lon qilingan. Ularning qiymatlari e'lon qilinishi vaqtida berilmoqda. Massiv e'lon qilishni ikkala turi ham to'g'ri. Qaysi birini ishlatish o'zingizga havola. Ushbu massivlar 4 ta elementdan iborat bo'lib, eng birinchi, ya'ni 0 indeksli element qiymati dushanbaga, keyingisi seshanba, chorshanba va payshanbaga teng. Demak, dasturni ishlatib tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganimizdek, avval konsolga ikkinchi massivning 3-elementi, demak 3-element chorshanba va 3-massivning 4-elementi payshanba chiqarildi. 3-misolga o'tamiz. Bu yerda massivni e'lon qilinishni yana bir usuli berilgan. Massiv 4 deb nomlangan int turidagi massiv o'lchami belgilanmagan ravishda e'lon qilinmoqda. Massivning o'lchami berilmaganligi uchun hali unga xotirada joy ajratilmaydi. Shuning uchun ham massiv initsializatsiya qilingunga qadar u bilan ishlab bo'lmaydi. Keyin konsolga massivning o'lchamini kiriting degan yozuv chiqariladi. Keyin int turidagi i o'zgaruvchisini e'lon qilib, unga konsolda foydalanuvchi kiritgan sonni qiymat qilib berilmoqda. Undan so'ng massiv 4 massivimizning o'lchami foydalanuvchi kiritgan songa qarab belgilanmoqda. Demak, masalan, foydalanuvchi 4 sonini kiritsa, massiv 4 ning elementlar soni ham 4 ta bo'ladi.
Demak, massiv to'r bu dinamik turdagi massiv hisoblanadi. Yuqoridagi misollardagi massivlar esa barchasi statik turdagi massivlar edi. Undan keyingi qatorda massivimizning ikkinchi elementiga 7 soni qiymat qilib berilmoqda. Undan so'ng for each blokida massiv to'rning elementlarining qiymati konsolga chiqarilmoqda. Boya aytib o'tganimdek, agar massiv elementlarining qiymati belgilanmagan bo'lsa, ular 0 ga teng bo'ladi. Massivni faqatgina ikkinchi elementiga 7 qiymatni berganimiz uchun boshqa elementlar 0 ga teng. Dasturni ishlatib tekshirib ko'ramiz. Massivning o'lchamini kiritamiz. Misol uchun 7. Va shundan so'ng massiv to'rni ikkinchi elementiga 7 raqami berildi. Mana ikkinchi elementining qiymati 7 ga teng. Qolgan elementlar ularga qiymat belgilanmaganligi uchun 0 ga teng bo'ladi va ularni for each yordamida konsolga chiqarilganligini ko'rib turibmiz. 4-misolga o'tamiz. Bu yerda ikkita massiv e'lon qilinmoqda. Massiv 5 va massiv 6. Massiv 5 massivining qiymatlari uni e'lon qilinishi vaqtida belgilanmoqda. Massiv 6 ni esa o'lchami ham aniqlangani yo'q. Keyingi qatorda massiv 6 massiv 5 ga teng deb tenglashtirilmoqda. Demak, massiv 5 ning qiymati massiv 6 ga beriladi. Undan so'ng massiv 6 ning ikkinchi elementiga 9 soni qiymat qilib berilmoqda. Shu yerda muhim narsani eslatib o'tmoqchiman. Buni nafaqat massiv 6 ning ikkinchi elementining qiymati, balki massiv 5 ning ham ikkinchi elementining qiymati 9 ga teng bo'lib qoladi. Esingizda bo'lsa, massivlar turlari reference, ya'ni ko'rsatkich turida bo'lganligi uchun ularning qiymatlari xotirada heapda saqlanadi. Massivda esa o'sha heapdagi manzil saqlanadi. Ya'ni qiymatni o'zi emas, balki unga ko'rsatkich saqlanadi. Bizning misolda ham massiv 6 ning qiymati massiv 5 ga tenglashtirilganligi uchun endi ular ikkalasi massiv 5 ning qiymati xotiradagi saqlangan joyga ko'rsatkich qilib qo'yildi. Va agar shu massivlardan bittasi qiymatni o'zgartirsa, ularning ikkalasining qiymati ham o'zgargan bo'ladi. So'zimni isbotlash uchun dasturni yoqib ishlatib ko'ramiz. F5 ni bosamiz. Ko'rib turganimizdek, konsolga ikkala massivlarning qiymatlari chiqarildi. Demak, massiv 6 massiv 5 ga tenglashtirilganligi uchun massiv 5 ning qiymatlari ham massiv 6 ga berildi. Avval boshdan 1, 7, 13 ga teng edi. Undan so'ng faqatgina massiv 6 ning ikkinchi elementining qiymatini o'zgartirdik, 9 va shunga qaramasdan massiv 5 ning ham ikkinchi elementining qiymati o'zgarganligini ko'rib turibmiz. Demak, for blokida ikkala massivlarning barcha qiymatlari konsolga chiqarilmoqda. Hozirgacha ko'rib chiqqan massivlar bir o'lchamli massivlar edi. C# da ulardan tashqari yana ko'p o'lchamli massivlar ham mavjud. 2 o'lchamli massivlar jadvalni, 3 o'lchamli massivlar esa kubni eslatadi. Keyingi misolda 2 o'lchamli va 3 o'lchamli massivlarni ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Demak, 5-misolga o'tamiz. Ikki o'lchamli massiv e'lon qilmoqchi bo'lsak, to'rtburchak qavsning ichida bitta vergul qo'yishimiz kerak bo'ladi. 3 o'lchamli massivga esa ikkita vergul qo'yiladi. Demak, massiv 7 2 o'lchamli massiv, massiv 8 esa 3 o'lchamli massiv hisoblanadi. Massiv 7 ning turi int turida, massiv 8 ning turi float turida. Massivning qancha o'lchami ko'p bo'lsa, shuncha qavsning ichidagi vergullar soni ham ko'p bo'ladi. Keyingi qatorda massivlar uchun xotira ajratiladi. Demak, massiv 7 da barchasi bo'lib 49 ta elementi mavjud bo'ladi. Ya'ni hozir aytib o'tganimdek, massiv 7 ni 2 o'lchamli massiv bo'lganligi uchun uni jadval ko'rinishida tasavvur qilamiz. Shunda jadvalda 7 ta ustun va 7 ta qator mavjud bo'ladi. Ularni bir-biriga ko'paytirsak 49 bo'ladi. Demak, massivda jami 49 ta element bo'lishi mumkin. Massiv 8 ni esa 3 o'lchamli massiv bo'lganligi uchun x, y, z o'qlariga o'xshab uchala o'lchamlarini qiymatlari berib e'lon qilingan.
Undan keyingi qatorda massiv 7 ni 5-qatoridagi 4-ustundagi elementga 404 qiymati berilmoqda. Yoningizda tursin. Massivlarda indekslash doim 0 dan boshlanadi. Keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda 9 ta ustun va 9 ta qatordan iborat bo'lgan ikki o'lchamli massiv e'lon qilingan. Ushbu misolimizda ikkita for bloki keltirilgan va ularda massiv elementlarning qiymatlarini ushbu k va m o'zgaruvchilari bir-biriga ko'paytirish yordamida hisoblanib, konsolga chiqarilmoqda. Keling, dasturni ishlatib tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turibmiz. Keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda ikki o'lchamli ikkita massivdan tashkil topgan massiv 10 massivi e'lon qilingan. Demak, massiv 10 ni ikkita elementi mavjud. Ikkalasi ham massiv. Bu birinchi massiv, ushbu ikkinchi massiv. Ikkala massivda ham 3 tadan element bor. Birinchi massivning qiymatlari 1 2 3, ikkinchisiniki esa 4 5 6 ga teng. .NET Framework muhitida massivlar array klassining nusxasi ko'rinishida bo'ladi. Array klassida massivlar bilan ishlash uchun berilgan bir qancha metodlar mavjud. Bular copy, sort, reverse, index of va boshqalar. Keling, array klassining sort va reverse metodlari bilan tanishib chiqamiz. Sort metodi unga berilgan massivdagi elementlarning qiymatlariga qarab sortirovka qilib, ya'ni tartiblashtirib beradi. Misolda ko'rib turganimizdek, massiv 11 massivimiz string turidagi massiv. Bu massivga bir qancha qiymatlar berilgan. So'ng for each bloki yordamida ushbu massivning elementlari konsolga chiqarilmoqda. Undan so'ng arrayning sort metodi yordamida massiv 11 ning elementlari sortirovka qilinmoqda va yana bir marta konsolga uning qiymatlari chiqarilmoqda. Keling, dasturni ishlatib ko'ramiz. Demak, avval elementlar sortirovka qilinmagan holatda chiqarildi. Oxirgi element ko'rib turganimizdek C++ ga teng. Mana bu yerda tugadi. Undan so'ng arrayning sort metodi yordamida massiv sortirovka qilindi va sortirovka qilingandan so'ng yana bir bora uning elementlari konsolga chiqarildi. Keyingi misolga o'tamiz. String klassining split metodi so'zlardan iborat bo'lgan massivni qaytaradi. Bu yerda so'zlar deb nomlangan string turidagi o'zgaruvchi e'lon qilingan hamda unga qiymat berilgan. Undan so'ng ajratgich deb nomlangan char turidagi o'zgaruvchi e'lon qilinib, uning qiymati bo'shliqqa teng. Keyingi qatorda so'zlar massivi deb nomlangan string turidagi massiv e'lon qilinib, unga so'zlar o'zgaruvchisining split metodini bajarilishi natijasi qiymat qilib berilmoqda. Demak, har bir tekst turidagi o'zgaruvchining split metodi mavjud bo'ladi. Split metodiga kiruvchi parametr sifatida ajratgich o'zgaruvchisi berilmoqda. U char turida. Demak, koddan shuni tushunib olishimiz mumkinki, split metodi yordamida so'zlar o'zgaruvchisidagi barcha so'zlar bir-biridan ajratgich o'zgaruvchi yordamida ajratib olinadi. Ya'ni mana shu belgi orqali bir-biridan ajratiladi barcha so'zlar. Ushbu so'zlar bir-biridan bo'sh joy orqali ajratilib, barchasi alohida so'zlarga bo'lingan massiv ko'rinishiga o'giriladi. Undan so'ng for each sikl yordamida so'zlar massividagi har bir so'z konsolga bir qatorga chiqariladi. Dasturni ishlatib buni tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganimizdek, so'zdagi har bir so'z massiv holiga o'girildi
ya'ni bu so'zlar har biri bo'sh joy orqali ajratilib, so'zlar massivi deb nomlangan massivning elementlariga aylantirildi va for each blokida ularning qiymati konsolga chiqarildi. Shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.